Nima majbur qildi seni TikTokka kirishga? Nimadir majbur qilmasi kerak endi. TikTok ko'rish uchun. Bir umr ersiz o'tasan, bilasanmi? Nimaga? Bilamanda o'zim. Peshonaga yozilgani, peshonaga er yozilgan bo'lsa er, yo'q bo'lsa yo'q. Otang, onang bormi? Bor. Nima ish qilishadi? Dadam Rossiyada, ayamlar uyda. Man Samarqanddaman, ayamlar Toshkentda. Uydagilaring yaxshi qarashmagan ekanda senga. Endi bu qizlarni joyi emasda bu efirda o'tirish. Nimaga? Yomonmi? Adang, ayang urushmadimi kirganing bilanmi ular? Ular kirganingni bilishadi. Biladi. Nima urushamiz? Manga xo'jayin emas, ular hamma o'zini hayoti bu. أمي ثم أمي لحد آخر Mana shunday ko'rdinglarmi hozir yosh поколение qanday? Ota bilan onani bir tiyinga olmaydi, блядь.